Andijon viloyati Paxtaobod tumaniga uzunligi 3 metr hamda balandligi bo'yi 76 santimetr bo'lgan 4,5 tonnali basseynimizni olib o'rnatdik inshaalloh. Sizlar ham zakaz berishingiz mumkin. O'zbekistonning barcha hududiga inshaalloh yetkazib beramiz. Chet eldan turib to'lov qilish imkoniyatlari bor. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Anchadan beri o'zi Namanganga kelmadim do'stlar. To'g'risi ming bor uzr, o'zimni shaxsiy ishlarim bilan bo'lib ketdim. Dolasa bundan bir yoki yazini bosamiz. Barchaga assalomu alaykum. Bugun 8-iyun do'stlar. Namanganda Norin degan mashina bozori bor, bilsanglar, Norinda joylashgan. Payshanba kuni har payshanba bo'ladi. Kelaverasiz. Kichkina bozor, lekin do'stlar, baraka ham zo'r bo'ladi, mashina ham ko'p chiqadi. Arzonlarini ham topsangiz bo'ladi. Dolasa bugun Nexia 1, Nexia 2 ni ko'rsatganman. Oraga bitta Spark qo'shib qo'yganman. Shuni ham aytib qo'yay do'stlar. 800 dollarga biratishga deyapti. Haqlobotli bo'lsa deyapti, variantga berib yuboraman deyapti. O'sha 800 dollar, 1000 dollar, 1,5, 2000 ketaveradi. Berib yuboraman deyapti Nexia 2. Normal holatdagi mashina. Bundan tashqari do'stlar, 4000 ga berilmagan Nexia 2 ni ko'rsatdim. 4000 ga berilmayapti Nexia 2. Normal, to'g'rimi? Keyin 2-3 ta pastda bitadigan, ya'ni 2800 ga, 2700 ga, 2900 ga berilmagan Nexia 1 larni ham ko'rsatdim. 2008 Nexia 1 ham ko'rsatdim. Xullas, hozir aytsam hammasini aytib qo'yaman, undan ko'ra videoni oxirigacha ko'rsangiz bilasizlar, qanaqa mashina bo'ldi. Lekin zo'r video bo'ldi, dehqonlardan bo'lgan, imini do'stlar, dehqonlardan. Bemol murojaat qilaverasiz. Bozorga ko'rsatmagan mashinalarni carselo.com deb sayt ochib qo'yganmiz. O'sha saytga kirib olsanglar bo'laveradi. Kommentariyada do'stlar ko'k yozuv ustiga bitta bosersiz, to'g'ri kirib borasiz. Mahmudjon sizlar bilan birgalikda kanalga obuna bo'linglar. 500 mingga qarab ketyapmiz. Bundan buyog'iga sezon kelyapti. Bosaverasiz. Naqd puli bor odam Liboy bozorida do'stlar. Menman degan Farg'onada ham, Anjanda ham do'stlar, Namanganda ham arzon olsanglar bo'ladi. Faqatgina bu narsa o'zingizlarga bog'liq. Naqd pullar borib, dadil-dadil borib gapirsanglar, menman degan ham pulni ko'rib o'rtalar berib yuboradi. Kelaverasizlar, o'zlaringiz xotirlar, sog' bo'linglar. Mahmudjon nomerading deb kommentariyaga yozishingizdan chiqmasin. Negativ o'zingizning. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xolislar kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavoz desangiz vadavoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Aziz vatandoshlar, bugun payshanba. Sana 8, skorее всего. Da do'stlar, 8-iyun. Xudo xolosa bugun Norin mashina bozoriga kelganmiz. Namangandamiz, radnoylar. Hozir narxlarni sizlar bilan solishtiramiz. Birinchisi Nexia 1 da 2 qilingan ekan do'stlar. Bitta ko'rib bahosini berasizlar. 98 dedingizmi? 98. Aka, nima deymiz? Kaltaklari qanaqa buni? Kaltak yo'q. Просто ash oldi. Nexia 2 qilingan. Ha, faqat kraskasi nima deymiz, aka? Kraska 40-50. Kraska 40%, 50% do'stlar bor. Mana, orqa pollarini ham ko'rishlar mumkin. Yaxshi, choklarini ham ko'ringlar do'stlar. Ha, bu tomondan ko'rinishi choklar. Dokumenti joy-joyda. Ha, oformi. Qayerdagi mashina? Boshqaniki oformit beradi. Bemalol do'stlar, qilib olaveramiz, muammo emas. Motor, xadavoy, korobkachi. Benzin, gaz yuraveradimi? Akalar, benzinga yuradi, gazga yuradi, muammosi yo'q, ham yo'q ekan, zo'r deyapti. Balonlar ko'rayotgan bo'lsangiz, 14 avtomashina chexol qilingan, barlari bor, linonum polik. Mana sizlarga holatlari, ko'rinishi. Stoykalarimiz ham ko'rinishlari, ichki salon va tomon patologlar. Yaxshi, bemol, akalar murojaat qilaverasizlar. Hozir oldini ham ko'rsataman sizlarga. Balonlarni ham ana bir qator o'zingizlar ko'ringlar, aka. Yaxshi, qani, old tomonlarini ham deganlarga. Ana sizlarga son stramblyor motor gazlari bor, agar padramiklarni ham ko'rasizlar holati. Xo'p, puli qancha buni, aka? 3,5 ming. Tu kelishtirib beramiz. 3500 akalar kelishtirib beramiz. Variantgachi? O'zi variant to'g'risida narx. 3 ta pastda berasiz naqdki? Yo'q. Bozor qancha qildi buni? Bozor 29 28. Telefon nomeringiz? 91. Aha. 361 507. Vallaka bozorlar bersin. Do'stlar, bemalol telefon qilasizlar, 3,5 ming kam bor akalar. Telefon qilasizlar, pulini hal qilamiz. Murojaat qilib ketaverasizlar. Sog' bo'ling.
Nexia 2, keyingisi 2009 stalnoy svetda. Bitta ko'rib bahosini berasizlar. Kraskasi qanaqa buni? Uncha-muncha bor. Yurganichi? Yurgani 260. Oldi orqa yaxshimi kaltaklari yo'q? 260 ming yurgan, oldi orqa yaxshi, kaltaklari yo'q. Tarpetka do'stlar, magnitofon, salon, patologlari sizlarga ana stoykalarni holati. Bemalol akalar telefon qilaverasizlar. Aka dokumenti joy-joyda. Qayerdagi mashina? Qayerdagi mashina? Shaydiki, Norindik. Norindik o'ziniki. Yurgani qancha dedingiz? 260 ming yurgan. Motor, xadavoy, korobkalarichi? Yaxshi, hamma yo'q. Hamma yo'q do'stlar, yaxshi, joy-joyda. Hozir motorlarni ham bir qator sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Mana sizlarga motorlarimiz, SOS gibrid motor, bez gidravlik ekan mashina, prostoy. Mana sizlarga holati gazlari bor. Usitirlar chaqa yechilmaganmi? Yo'q, yechilmagan. Usitirlari yechilmagan. Qancha deyapsiz narxini bu? 5000 deyapsiz, kami bor. 5000, hurmatli vatandoshlar, kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Yo'q. Do'stlar, faqat naqdga 5000 kami bor, 2009. Yaxshi, orqani ham ochib qo'yinchi. Skoch balon, pollari yaxshimi? Yaxshi. Variantga berasizmi buni? Yo'q, variantga bermayman, naqd pulga beraman. Akalar, faqat naqd pulga beramiz ekan, variantga berilmaydi. Bozor qancha qildi? Bozor 4.5 so'radi. Nomeringiz nechchi? 93-949-17-06. Sağ bo'ling, azoringiz bersin. Akalar, bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz, murojaat qilaverasizlar. Variantga bera olamiz deyapti. Ha? Do'stlar, oppoqdan 2010. Yana bitta Nexia 2 ko'ringlar. Balonlar 14. Kraska qanaqa, aka? Bitta kirilo. Mana undan. O'ng tomonida do'stlar kraskasi bor ekan. Mana mash tomonda kirilo'da kraskasi bor, akalar. Usitirlari chaqa yechilmaganmi? Motor qanaqa? Motor yangi qilib qo'yilgan, 1.6 motor, gazlari bor. Mana sizlarga podravniklarni ko'ryapsizlar do'stlar, holati. Balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishi holati. Xo'p, tonirovkalar qilingan avtomashinaga. Sideniya, chexol, linonum, polik, afshipka ko'tarib tushirgich, stokalarimizni ham ko'ryapsizlar, barlar bor, magnitofon, anechilarni ham ko'rinishi holati. Murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketaveramiz do'stlar. Hamda bu tomondan ham mana ko'rinishlari holati. Yurgani qancha dedingiz aka? 360 ming yurgan, 2010. Bitta kriloda kraska bor. Bo'lsa choklari, tamomlanib ko'rinish choklari. Poli chukam deganlarga, pol qismlarida ham holatlar. Yaxshi. Qancha deyapsiz buning narxini, aka? 5800 kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, naqdga, aka. Faqat naqdga. Bozor qildimi? Yo'q, aka. Telefon nomeringiz? 93-li. 494-52-52 2010 bitta kriloda kraskasi bor, 1.6 motor, gidravlikasi bor, 5800 kamini qilib beraman deyapti. Yurgani 360 ming ekan do'stlar. Murojaat qilib olib ketsanglar bo'laveradi. Ana sizlarga Nexia 2. Akalar, Spark qo'shib qo'yibman oraga, ko'ringlar, 2012. Balonlari mana sizlarga 14. Pozitsiya birmi bu aka? 2. 2mi? Kondisionerlari bor, salon luks do'stlar. Ha, yurgani qancha buni? 300 ming yurgan. Kraskani qanaqa dedingiz? Bitta eshikda bor. Qayerdagi mashina? Baliqchi. Baliqchining mashinasi, bitta eshikda kraskasi bor. Yanachi. Koreyski motor, gidravlikasi bor do'stlar, antipress, ko'ryapsizlar, gazlarigacha bor avtomashinaning holati. Motorlari yaxshimi? Adada korobkachi. Adavoy korobka, motor hamma yo'q, yaxshi, bekami ko'z do'stlar. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishi holati. Ichki salon, tarpetka, orqa tomon, patolog, ko'rinish holatlari. Tonirovka qilingan do'stlar. Hamda ha, aka oching, ichlarini ham holatlari. Bemalol murojaat qilaverasiz. Yurgani qancha dedingiz? 300 ming yurgan, 12. Gazi bor, akalar 65-talik. Qozonlarini ham ko'rinishlari, tomondan choklari, holati. Nech pul deyapsiz buni? 6.5 ming. 6500 akalar, ozgina kam bor. Variantga berasizmi? Yo'q, naqd sotib. Bozor qancha qildi? 6200. 6200 ga do'stlar berilmayapti, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz?
33'lik 593 03 04. Bankni nima qilamiz bank? Kelish gaplashib ko'ramiz. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Xo'p, do'stlar, 2013 Nexia 2 qaymoq rang. Motor 1.6 ekan, gidravlikasi. Bormi yo'q ekanmi? Kraska qanaqa aka? Kraska polni bo'lgan. Motor xadovlari yaxshimi? Ustitir, ustitir. Oldi, yechilganmi? Mana yechilganmi, yechilmagan? Yechilmagan do'stlar, padraniklari ko'ryapsizlar holatlarini. Choy qismlari ham mana shunday ko'rinishi. Qaltaylari yo'q, motorlari ko'rinlar holatini bemol ko'rilgapsiz. Balonlarimiz ham do'stlar ko'rinishlari, holatlari. Avtomashina. Salon, linonum, polik, chexol, bar, tarpetka. Mana aka-da. Mana stogaramiz. Qayerdiki mashina aka? Yurgani qancha dedingiz? 641 ming yurgan Haqlobodni mashinasi bo'lura. Hozir bu nimaga bo'yalgan ekanda qaymoq rangi? Oqni qaymoqqa bo'yagan ekan do'stlar. Xo'p, mana ko'ringlar holati. Choklarimizni ko'rinishi chap tomondan temir, gaz. Pollar ukam deganlarga pollari holati. 4-chi pokoleniya gazi bor. Yaxshi. Nech pul deyapsiz buni? 5500 do'stlar, ozgina tushib beramiz. Aka, tashlasin, bizim rahmat. Addushi aka. Aka, variant kachi? Variant yaplashadi. Barterchi, barter. Barteri bir joy bo'lsa, bayli. Bu variant necha pul bor aka? 3.5 to'ri bor. 2 ning atrofidachi bo'lmaydimi? O'ylash ko'ramiz, xullas. Qayerda mashinasiz buni? Haqlobodda mashinasi, do'stlar, Andijonga yaqinroq Haqlobod. Ha, Haqloboddan ham ko'pchilik so'rayapti, bir 1.5 2 ming dollar atrofida aka. Telefonlashamiz. O'zingizlardan bo'lsa 1000 dollarga ham gaplashsak bo'laveradi. Bo'laveradi, 800 gacha. Bozor qancha qildi buni? Bozor 50. Telefon nomeringiz? 91 366 26 09. Do'stlar, naqdga ukam arzonroq beraman deyapti. Agar Haqlobodli bo'lsangiz yoki Haqlobodliga yaqinroq bo'lsa ukam deyapti. Lavzi xolor, uzoraman bratishka deydiganlarga telefon qilaverasiz. O'sha 1000 dollar, 1.5 ming dollar, 2 ming dollar, 2.5 ming dollarga, 3 ming dollarga ham variantga gaplashsak bo'laveradi. Faqat o'zingizga bog'liq murojaat qilaverasiz. Nomerni yozib oldim aka. Sog' bo'ling, aka, tinch bo'ling. Do'stlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib ketasizlar. Mana variant. Kimga kerak edi? Yana bitta do'stlar, baliqchini mashinasi 2008. Kraska qanaqa aka? Mana shu do'stlar eshigi bilan kirilovda bor. Oldi ustitirchi. Ustitirlar suvagi butun yo'q. 1.5 motor konditsionerlari bor do'stlar. Hidravlika antipress. Mana padraniklarni ham ko'ryapsizlar. Motor qanaqa motor? Qancha 5000 ga 1 litrmi? Shunaqa desa ham bo'laveradi. Benzin yuradimi aka mashina? Benzinga yuradi. Dokumenti joy-joyda. Dokumentlari joy-joyda. Mana do'stlar, ko'pchilik so'raydi padraniklarini. Gazlari aytib o'tilgandek bor do'stlar va bu tomondan ham ko'rinishi holatlari. Avtomashinam tonirovkalar qilingan, chexol bor, linonum afshon. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki da reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga rahmat qilinglar. Like deb bosinglar. Afshribka, tarpetka bor, ichki salon, patolog, mana sizlarga ko'rinish holatlari do'stlar. Otepada luk puklarigacha bor, lukni endi o'zlari o'rnatgan. Bir zamonlar. Hozir ochilmayotgan-a luka? Bu sitr kolonkalarigacha bor ekan deyapti, berib yuboraman demoqda. Yaxshi aka. Baliqchining mashinasi. Xo'p, balon 100 tali. Mana 90 talimi? Choklari do'stlar, ko'ringlar. Mana sizlarga pollari. Pollari ham endi yiliga nisbatan yaxshi ekan. Pulini arzonroq qilib berasizmi aka? 5.5. 5.5 kami bor. 5 ta pastadachi berilam. 5 ta jinday pastroqda gaplashsak bo'laveradi. Variant kachi? Barterchi? Do'stlar, faqat naqd variantga, barterga berilmaydi. Telefon qilib aloqaga chiqsanglar, akalar chiroyli qilib bilib beramiz. Bozor qancha qildi aka buni?
4400 ga bermadingiz. Telefon nomeringiz? 94. 706 0201. Bir hafta ikki hafta molim bor, qo'yim bor deganlargach. Sotib buzib yuboraman desam. Molli bor, qo'yi borlarga bir qator maslahat qilaveramiz ukam deyapti. Naqdga 4400 ga bozor qilib berilmadi. Sharoit qarab olib ketaverasizlar. Aka bozoringiz bersin. Sizmi? Siz olmayman, mashinangiz olaman. Kraskasi qanaqa buni aka? Kapotni uchida? Qayerida? Maytidami? Do'stlar, mashinada kraska bor ekan. Kapotni uchida. Sons gibrid motor, gidravlikalari bor. Salon qanaqa, luksmi? Mana do'stlar, простой салон deyapti akamiz, podranklarini ham ko'rinishi. Yurgani qancha buni? 248. 248 000. Qayerdagi mashina aka? Qayerdagi? Marhamatdan keldingizmi? Anjondan. O'g'li? Dinlandamiz-da. Ha? Ko'zingiz Namanganda. Ha. Achunali. Bo'lar do'stlar, mana o'zimiz Anjondan marhamatni mashinasi ekan. Lekin dokumenti bitadi. Dokumentlar bitadi, shu yerda bitadi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, salonlarimiz holati, patologlar, tonirovkalar qilingan do'stlar. Aka, motor, xadavoy, korobka, rasxod, pasxodlar yo'qmi-kan? Yo'q, hamma yo'q, zo'r do'stlar, motor rasxodlari yo'q, avtomashina, temir gazlari bor, choklarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Akalar va baloni ham temir ekan. Tomondan ham ko'rinishi choklari, poluch ukam deganlarga, zapaska, pol qismlarini ham holatlari murojaat qilib olib ketaverasizlar. Nech pul deyapsiz aka buni? 7200 deyapsiz. 7200 kami bor. Variantgachi? Kraskasi ash aytgan joyingizda? Qolgan joy petno liftovkalarichi? Petno bor, tegida, tarniz tegida bor. Ha. Endi u ashavoni paslari endi ko'p ham hisoblanmaydi. Bozorda o'rtoqlar murojaat qilaverasizlar. Bir necha pulga beramiz? Bir 60 ga atrofiga berasizmi? Yo, 6000 ga tegadi. Mashinani bitishi, bo'lishi 6500 ning ustida. Undan kami yo'q. Telefon qilib men qo'rsam o'zini olaveraman. Eshitdinglar do'stlar, 6500 ustida bo'lishi. 248 000 yurgan Sons gibrid motor, salon простой do'stlar, bitta ko'rsatib qo'yay salonni ham mana sizlarga. Ko'rinishi Nexia 2 2014. Bank variant nima deymiz aka? Bank bo'laveradi aka. Assalomu alaykum. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-da aka. Aha. 051 94 44. Aka bozoringiz bersin. Bozor qilmadim buni. Hop. 2014 polni kraska. Taksiga. Toshkentdan olganmisiz? Qachon olgansiz? Yaqinda. Yaqinda bo'laveradi. Ana nima aka, kaltaylari nima deymiz buni? Kraska yo kraska ekan. Ho, ichradnoy. Ichradnoy. Radnoyga sepilgan. Udar-pudorlari yo. Oldorqa yaxshimi? Usitirichi? Usitirlar do'stlar, yechilmagan o'ziniki deyapti. Endi meni ko'p ham aqlim yetmaydi. Shuning uchun o'rtoq bir qator tekshirib olaverasizlar. Yurgani qancha buni? 334 ming yurgan. Sons gibrid motor, konditsioner ishlayaptimi? Konditsioner ishlayapti do'stlar. Podranklarni ham mana ko'rinishlari holati, tomondan ham ko'rinishi. Motor, xadavoy, korobka, hamma yo'q yaxshi. Balonlari do'stlar, mana sizlarga ko'rinishlari. Avtomashina salonlarimiz, ko'rularchi, linonim qilamiz. Akalar, ichki salon, stokalarimiz holati, sideniya, tarpetka, magnitofon, patolog qismlari yaxshi holati, murojaat qilaverasizlar. Va bu tomondan ham mana ko'rinishlari holatlari. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Yaxshi do'stlar, choklar ukam deganlarga chok qismlari. Pollari deganlarga pollari do'stlar ko'ryapsizlar. O'ng tomondan ham ko'rinish shoklari, holatlari yaxshi. Aka, nima gap? Motor, xadavoy, korobka umumi kamchilik yo'q-a? Dokumenti ham joy-joyda. Necha pul narxi buni? 6000 kami. 6000 do'stlar kami bor. Yili necha dedingiz? 14. 6000 kami bor. Aynalari ham o'zining. 5 ta atrofigachi, 5 ta atrofiga. Teprog'iga. Variantga nima deymiz? Naqqa. Bozor qildim buni. So'rashyapti. Nomeringiz aka? Nomerim 988 877 1500. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. 98. Ammo o'zim do'maysiz, ha? Siz tushmaysiz, ovoz uchun. 98 do'stlar, Sons tramblyor motor. Xolasizlar, buni turibdi. Bratishka, Nexia 2 ham bor. Men ham deganlarga, bu ham tramblyor, u ham tramblyor. Buni yili nechchi? 2998. Kaltaga qanaqa mo'n aka? Oldi sidir almashgan. Qolgan joy pechatmi? Yurgani qancha? 500 000 yurgan. Motor, xadavoy, korobka.
Hani o joy joy. Javoblar yurishtirishgaki, hada o'ylarim joyda. Minib ko'rib olaveradi. Xo'p, minib ko'rib, haydab ko'rib, tekshirtirib olaveradi, muammo emas do'stlar. Salonlarimiz sinaslarga holati. Pula? 4500 do'stlar kami bor. Variantga berasizmi? Barterchi? Do'stlar, variantga berilmaydi, barterga ham berilmaydi. 2009 4500 kam bor, Oldus litr yechilgan, qolgan joyi ham pechat deyapti. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Variantga, variantga, barterga, bankga faqat naqdga. Bozor qildimmi buni? Turga, turga bergan. Turga bermadingizmi? Bo'laveradi. Buni puli qanchaga? 98. 3300. Yurishtirishi yaxshimi buni? Motor rasxatlari chi? Motor rasxatlari yo'q, hada o'ylari joy-joyda. Bo'laveradi. Buni qanchaga beramiz aka? 3 tupasida berasiz lekin. Ha? Bitamiz 3 tupasiga. Aka, 3 tupasiga kelishamiz, bratishka deyapti. 98, 2009, 4 ga ukam bermadim demoqda. Ana, arzonidan. Mana o'tki ko'rdi puliga o'rta. Mana Matiz puliga 4000 ga to'g'risi u yerda. Aka, 2009 ham 4000 deyapti Matiz. Sizlar NX2. Nomeringiz aka? 94li. 273 99 69. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Ana chi, molim bor, qo'yim bor, 1 hafta, 1 yarim hafta. Faqat naqdmi? To'lkashtir o'rtoqlar, bu yo'g'ishdi bitir, murojaat qilib olib ketaverasizlar.